Bir kun shunday ko'tarasizlar, o'g'il bolalar, onalaringizni shunday yelkalaringizga ko'tarasizlar. Nimada ko'tarishlaringizni tushunyapsizlar a o'zi? Shunday ko'tarasizlar yelkalaringizni, ana shunday dong etib miyalang ochilib ketadi. Ana shu ko'targuncha mana bu yelkada onani siz mana bu yoqda, bu yoqda ukangiz ko'targuncha kutmanglar. Hozir ko'taringlar boshlaringni. Ana shu kunga taqab olib bormanglar. Chunki hammamizni ayriladigan kunimiz bor. Yo biz ketamiz, yo ular. Dadangizdan hech bo'lmasa bir ikki marta tayoq yeganda eng baxtli ona ham, man eng baxtli onaman degan ona ham hech bo'lmasa dadalaringizdan eng kamida ikki marta tayoq yeganda bor. Oralaringizda bolalar kelib menga aytadi, onamni har kuni uradi dadam deb. Har kuni tayoq yeydigan onalarimiz borda. Dadalaringiz qo'ymadi. Qaynonasi qo'ymagan yashashga. Endi navbat bizaga. Biz ham yeb bitiraylik qani. Bunga eng birinchi vazifa, hamma bugun shunday boradida, onasini shunday quchoqlaydi. Shunday quchoqlab, bir marta kechiring deng. Shunaqa hamma narsa chiqib ketadi ichingizdan, yomon narsalar.